Assalomu alaykum hammaga. Bugun men sizlarga Qt library'ni Visual Studio'ga qanaqa qilib foydalanish va uni qanaqa qilib ustunovka qilish haqida aytib o'tmoqchiman, ya'ni ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun birinchi navbatga bizga kerak bo'ladigan narsa Qt Visual Studio'sni download qilib uni ustunovka qilishimiz kerak. Undan keyin Qt o'zini download qilib ustunovka qilishimiz kerak. Ko'rib turganlaringizdek, men bu yerga Qt 513 versiyasini tanladim. 513 ichiga yana versiyalar, uni ichida ikkini tanladim. Shu yerda siz Windows'da, ya'ni Windows foydalanayotgan bo'lsangiz, mana shu execution faylni download qilishingiz kerak. Men уже download qilib bo'lganman. Ya'ni vaqt cho'zmaslik uchun. Birinchi navbatda siz bu Qt Visual Studio Tools'ni ustunovka qilasiz. Buni ustunovka qilganingizdan keyin Qt tuzini ustunovka qilasiz. Uzr, adashib ketdim. Qt tuzini ustunovka qilasiz. Xo'sh. Ya'ni biza birinchi bo'lib Qt Visual Studio Tools'ni ustunovka qilganimizdan keyin, o'rnatganimizdan keyin, biza kompyuterimizni o'rnatganimizdan keyin avtomatiski Visual Studio'ga kirganizdan keyin, bu Visual Studio'ning 2019'i, Visual Studio'ga kirganizdan keyin Extension bo'limiga kirib, mana bu yerda o'zi birdaniga paydo bo'ladi Qt Tools'da. Xo'sh, bu yerga paydo bo'ladi. Undan keyin qiladigan ishimiz, ya'ni Qt'ni ustunovka qilamiz. Qt'ni ustunovka qilganimizdan keyin C diskini ichiga, mana ko'rganlaringizdek, mana Qt ustunovka bo'ladi. Xo'sh, undan keyin biz extension'ni ochib, bu yerga Qt option'ga kirib, bu yerdan biza hozir buni o'chiramiz, mayli. O'chirib turamizda. Endi birinchi kirganini tasavvur qilsak, kiramiz. Option'ga kiramiz va add tugmasini bosib, bu yerdan biza Qt library'sini ko'rsatishimiz kerak. Ko'rganlaringizdek, Qt tanlaymiz. Qt ichidan mana MCVC, ya'ni 2019, ya'ni shu papkani tanlaymiz, folderda tanlaymiz. Undan keyin OK tugmasini bossak, biz birdaniga chiqib keladi. Faqat shu folder tanlashimiz kerak. Uni ichidagi folder tanlasangiz xato beradi. OK tugmasini bosamiz. Mana hammasi yaxshi bo'ldi. Endi OK'ni bosamiz. OK'ni bosganimizdan keyin bo'ldi. O'zi ikkisini ichini chekirsangiz, mana o'zi library ustunovka bo'ldi. Endi biza bu yerga qiladigan ishimiz, buni test qilib ko'rishimiz kerak. Birinchi, ya'ni library to'g'ri bo'ldimi bo'lmadimi, shu xat shuni tekshirishimiz uchun birinchi navbatga biza mana birinchi kichkina proyekt qilib ko'ramiz. Mana new proyekt ochganimizdan keyin pastida o'zi Qt chiqib keladi. Mana Qt console application, Qt GUI application, Plus library. Biz test qilishimiz uchun Qt library'ni ishlayapti ishlamayotganini, yaxshi ishlayotganligini Qt console'ga tekshirib ko'rishimiz mumkin. Misol uchun Qt Console tanladik. Test 2 Project Create qilsak. Next bizaga bu yerda modulni select qilishimizni so'rayapti. Bu yerda hozircha bizga hech narsa kerak emas. Keyinroq ko'rsatamiz bular haqida. Finish tugmasini bosamiz. Mana Qt Project bizga bittasini Qt application bizga ochildi. Console application bu yerdan proyektimizda clean tozalab olamiz. Birinchi proyekt bo'lgani uchun mana bu yerda endi build olamiz. Application qilamiz. Mana ko'rdingiz, mana hammasi success bo'ldi. Endi mana library, bu Qt'ni bilsangizlar faqat library, lekin ichidagi hamma kodlarni C++ da bo'ladi. Endi ishlatishimiz uchun birinchi navbatda tekshirib ko'ramiz Qt library qanaqa ishlayotganini. Misol uchun test 2 Qt deb beramiz va buni build qilsak, agar xato bersa, bu yerda ko'rib turibsiz, xato beradi. Bu yerda Q debug include qilinmagani uchun include qilinmagani uchun Q debug qilmagan uchun bu xatolik berdi. Mana endi build qilganimizdan keyin
success bo'ldi. Bu yerdan startni bosamiz. Mana birinchi applicationimiz o'z bo'ldi. Hammasi mana okay bo'ldi. Test mana chiqdi. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Ya'ni birinchi darsimiz Qt qanaqa foydalanish kerak. Endi inshaalloh keyingi darslarimizga birin-ketin console application haqida ma'lumot berib o'tib, Qt'ni GUI application haqida ma'lumot berib o'tamiz. Rahmat, salomat bo'lsinlar.